14 yaşlı kız bu hali bola. Bu kız ne? Turmuşki çıkıyotkenini korup durgan buvi doda aybdor. Hola amma aybdor. Ota babalarımız, onalarımız 14 yaşdan turmuşki çıkkan. Olmaptiku bugungacha mana. Oldin unashtirib 3-4 yildan keyin to'y qilinarkan. Az yaş kattalanır, ki bulmuyor, yaşı nereye bulmuyor? 14 yaşta hamiledar bugün. Hala bizde şuna kadar, hazır sınıfımızda 18'da kızdan 15 tamız ulaştırılgen deyip ayıttı. Olgan kunda 7 yaşar kızge, bunda işara etti baladan 7 sınıf kızge tülle sancar takamıydı. 16, 17, 18 geçen bulgen yaşta kızların uzatılıştaki bir avazdan karşı mısınızlar? Karşımız. Rahmet. Assalomu alaykum, sog'liq farzand o'stirishlikni istagan ota-onalarimiz. Assalomu alaykum, o'z farzandini baxtini istagan ota-onalar. Azizxon bejiz ota-onalar haqida gapirganlar yo'q. Bugungi mavzuyimizni aynan ota-onalarimiz ko'rishligini chin dildan istagan bo'lardik. Azizlar, bu rostini ayting, talk show'si siz yoshlardasiz. Bugungi mavzuyimiz erta turmushga berilayotgan qizlarimiz. Diqqat, e'tiboringizni ekranga qaratamiz. Ana kızlarım çok gülüşüyor. Aynen öyle. Aynen canım kızım. Bak. Bak. Kız manzara. Hemen küçükken herhalde yeri alıyor. Şakalat kısay mısın? Biz yine de kuruttuk. Azizxon, bu video tarqalgandan keyin qaysidir ma'noda bu videoni oqlab, bu tug'ilgan kunni e'lon qilishdi. Qanchalik rost yolg'on, menimcha buni tomoshabinlarimiz va albatta videodan keyingi oqlovlarimiz jamiyatimizga o'z xulosasini beradi baribir. Albatta gapingiz to'g'ri, faqat bu videodan keyin yana bir video shaxsan meni darvozaga keltirdi. Kelinglar, diqqatimizni ekranga qaratamiz. Marhamat. Azizxon bilasizmi, hozirgi videoni ko'rib, bugungi mavzuni ko'rib, muharrimiz kechirsinlar, ssenariydan chiqib ketgisi keladi odamni. Ko'rsatuvda emotsiyalarimiz bilan, bunaqa voqealarning muhokamasi bilan biz yechim topmasak, unday muhokamani qilmaganligimiz ma'qul. Bugun bizning millatimiz aslida qanday edi? Bizning madaniyatimiz qanday edi? Ba'zi bir qonunsiz davlatlarga o'xshagan davlat emasligimizni bilsak, bu mavzuni olib chiqishimizni o'zi bir fojia. Shuning uchun agar xo'p desiz studiyamizda Valxon aka o'tiribdilar, bu bugungi millatni qaysidir ma'noda tanazzulga yuz o'g'irish emasmi? 7 sınıf qizi tug'ilgan kunida deyishyapti, aslida bu o'lgan emasmi bu qizi? Sizning fikrlaringiz bizga juda ham muhim, chunki siz mahallada faoliyat yuritasiz. O'zingizni qarashlaringiz va fikrlaringiz haqida bilmoqchimiz. Endi hozir bu ko'rsatuvda ko'rinib turibdiki, mana ikkita qizni ko'rsatishdi. Ikkita qiz hali yosh bola. Yoshidan ham biri qiz bola o'sganda u yetilgan, yetilmagan ko'rinadi. Bu qizda hali yosh bola. Mana 7 sınıf bo'lsa 7 yoshda maktabga chiqqan bo'lsa 14 yosh. 14 yoshda nimani biladi? Endi ro'zg'orga kelgan maqsad. Mana turmushga ham berdik. Hamma ishga yaraydi deb maqtov so'zlarni eshitdik videoda. Bergandan keyin bu qiz qana qilib uyda ro'zg'or deb o'tadi? Savol. Qana qilib? O'zi hali yosh bola, onasi to'g'azidan ketmagan. Mana bizada ham bo'lgan, shuni bizada ham uyimizda 4 ta qiz hammasi uzatgan bo'lsak, otamiz rahmat aytgandi, texnikumni bitir, institutga kir, undan keyin uyoq bizga bo'ladi.
Hayotda yomon holatda valxonaga turmushga chiqqandan keyin, uylangandan keyin ota-onalarimizni kutishi farzandlik bo'lishini buni qanaqa tasavvur qilamiz? Va siz mahallada faoliyat yuritasiz. Mana shu narsaga kelib qolishimiz nimaga unaqa bo'lib qolganmiz? Bu narsa asosan masalan Toshkent shahrida 90-yil yillarda juda kuchagandi. 90-yil yillarda. Juda kuchagandi. 14 yosh, 17 yoshdan o'sha bevotida 18-dan keyin zaksdan so'ng oladi. Shundan narsalar bo'ldiki, u zaksdan o'tmagan, shar'iy nikohdan berilgan. Oladan ozgina vaqt o'tishdan ajrashishgan. Bola hali yetilmagan, qiz asosan qiz yetilmagan, o'zligicha o'ylashdiki, qiz mana yoshini olsak egib olamiz. Egib olganda nimasini egib oladi? Hozir yosh qottalanar, egib bo'lmayapti, yoshini ham egib bo'lmayapti. Bu 90-yillar emas, bugungi kunda. Bu 90-yillarda bo'lgan. Hozir mana uje shu narsadan ko'rgandan keyin hozir ancha muncha kamaydi. Chekka viloyatlarda qolgan bo'lishi mumkin, Toshkent shahrida ancha kamaydi. Qanaqa qilsin, bu gapni aytib olasiz, Farg'onaga kamaydi deb. Bu videolar kamaygan degani emas. Endi bu video kamaygan deb aytgan yo'q, men viloyatlarda bor qolyapti. Toshkent shahrida ancha kamaydi. Mahallamizdan kelib chiqqan holda men sizga aytaman bu narsani. Keling, birinchi va ikkinchi video haqida yana gaplashamiz. Bular nikohdan video lavha emas, bu unashtiruv video lavhasi. Ya'ni hozirgi kunda viloyatlarimizda 14-13 yoshdan unashtirib qo'yib, 16-17 18 yoshida turmushga berib yuborilyapti. Birinchi videoda radiya berishdi. Ayol mutasaddilarimiz bu tug'ilgan kun deb. To'g'risi men ishonganim yo'q. Siz ishondingizmi? U yerda hamma ish qo'lidan keladi deb reklamami bu? Bozorga olib chiqilgan molni maqtaganday maqtashyapti. Bu tug'ilgan kun emasligiga siz ishondingizmi yoki tug'ilgan kunligiga? Fikringiz. Tug'ilgan kun emasligiga bu aniq ko'rinib turibdi. Aniq ko'rinib turibdi. Bu qizlarimizni o'smir yoshlari. O'smir yoshida masalan u jinsiy organlari rivojlanib bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin u balog'atga yetmadi. Balog'at yoshida emas, u hali oila tutishi bilmaydi. Farzandni tarbiya qilishi, farzandni qanaqangi qilib tarbiya qilish, er bilan munosabatlarni bilmaydi. Hali ular g'ur bola. 100-dan 1, masalan 1000-dan 1 odam tortib ketishi mumkin. O'sha oilani agar bir nimasi o'sha oiladagi kattalar buni haqiqatan kichkinaligini bilib, unga qarashvorsa, ota-onalarni o'zi hozir o'zi qizini majburlab mana shu bozorga olib chiqyapti, qizini maqtayapti. U ham 9 oy bu qizni qornida ko'tarib yurib, kechalari uxlamay katta qilgan-ku. Nima sababdan onalarimiz o'zini go'dak farzandlarini bozorga chiqarib yopdi? Hozir kadr ortida bir gap bo'ldi, Azizxon. Sizni ota-onasiz, siz ota-onasiz, men ota-onaman. Hozir kadr ortida bir gap bo'ldi. Bugungi kun qizlarimiz telefon sababli yoki yilayotgan oziq-ovqatlar sababli, jamiyatimizda bo'layotgan illatlar sababli ko'rinishidan yetirib qolyapti. Go'dasidan. Lekin aqlchi, farosatchi. Sizning fikringiz. Hozirgi mana shu videoda shu qizni shuni ko'rdingizmi? Yetilgan qizni, videolarning ichida o'tirgan, ijtimoiy tarmoqqa kirgan qizni ko'rdingizmi? Men bu yerda bolani ko'rdim. Bunchani ko'rdim va kechirasiz-u siz o'xshatdingiz bozorga olib chiqilayotgan molga o'xshatdi. Ammani xayolimga nima keldi? Bo'yniga sirtmoq solinayotgan qulga tenglashtirdim. Sabab bu qizni meni yo'q hali. Yana bir gapda 7-chi sinf o'quvchisi 13-14 yosh bo'ladigan bo'lsa, oldin unashtirib 3-4 yildan keyin to'y qilinar ekan. Bo'lishi mumkin emas. Bizni o'zbekda shunaqa naql borki, bizning millatimizda unashtirdingmi? Bir oydan keyin to'yini qil deydi. Cho'zma. Hech kim kafolat bermaydi shu qizni bir oydan keyin olib ketishiga. Yana bir narsa bordi. Mana bu yoshda hali juda chiroyli gap aytdilar. Balog'at yoshi dedilar. 14 yoshli qiz bu hali bola. Qachon yetiladi? Men tibbiyot xodimi sifatida aytadigan bo'lsak, farzandimizni qachon turmushga chiqishga yetiladi qizlar? Bu 20-21 yoshda fiziologik yetiladi. Ya'ni jismonan fiziologik yetiladi, lekin ruhiy jihatdan, oilani olib ketish jihatdan bu oilani o'ziga bog'liq. Hali aytadiku, 20 yoshda bola bosh bo'lishi mumkin deydi.
40 yoshda haliyam yosh bola bo'lishi mumkin dedi. Mana shu 20-21 yoshda qiz bola jismonan yetilsa, ya'ni fiziologik yetilish yoshi deyiladi. Hali bu qizda hech narsa yo'q-da fiziologikda. Hali ketganimizdek, men bir mashi safarlar bo'yicha biz endi boramiz, mashi qiz bolalarni yosh turmushga berish. Men ikkita bir narsani tushuntirib o'tishni juda ham xohlardim. İkkita qizni bu kak treninga o'xshab o'tdi deb. Bittasi 19 yoshli qiz. İkincisi 16 yoshli. Bittasi birinchi kurs, ikincisi 3-chi kurs bitirayotgan yoshdagi. Ikkalalarini chaqirdim. Qizlar zal to'la 400 ga yaqin qiz. Ikkalalarini chaqirdim, mikrofonni berdim. 16 yoshli qizga mikrofonni tutvaman. Siz turmushga chiqish to'g'risida qanaqa fikrga egasiz? Nima deb o'ylaysiz? Kelinlikni qanaqa tasavvur qilasiz desam, aytadi, "Mana chiroyli ko'ynilarim bo'ladi, har xil ko'ynilarim bo'ladi. Mo'sha ko'ynilarni kiyib salomlarga boraman." Endi shunaqangi bir bolalarcha haligi ertaklarda yuribdi-da. Endi hali 19 yoshli qizlar, "Siz nima deb tushunasiz?" desam, "Men qo'rqaman," dedi. Ertalab turishim kerak. Bizning mentalitetimizda shunaqa deyapti-da. Ertalab turolarmikanman? Ertalabki nonushta tayyorlashim kerak. Tayyorlay olarmikanman? Va hokazolarni sanab berib o'tdi-da. Haligi 16 yoshli qiz qarab turibdi. Shunaqa bir bolalarcha bug'ubor qarab turibdi. Eshitsa ham tushunmayapti. Ancha men xohlardim uyimda xizmatkor bo'lishini. Menga xizmatkor berishadi. Ko'rvasmi, ertakda ular uchun. Shuning uchun bu yoshda qizni uzatish bu gunoh azim. 14 yosh, 15 yosh bu gunoh. Shuning uchun aytganlarida yoshligida olib egib olamiz. Ya'ni 19 ga kirib, aqli yetib, bu narsa qiyinligini tushunib qolmaguncha hech narsani tushunmayotganda berib yuboramiz-da. Kuysa kuysin, yonsa yonsin deymiz. Agar u tushunadigan oila bo'lsa, tushadigan joyi. Endicha avvallari o'zbek millatimizda, o'zbek xonadonlarimizda oila shani degan narsa bo'lardi. U shanni qo'rg'oni ota bo'lardi. Qo'polroq qilib aytganimizda, bu qizi otasini qamchidan qon tomadidirdi. Haligi qiz kichkina shu hech narsa bilmaydigan qiz ham bironta o'g'il bola sinfdosh bilan mahallada kelayotganini o'zi fojia edi. Bugun o'sha chegaralarni bizib o'tib ketdikmi balkim? O'sha qo'rquv kerak bo'lsa kerak ekan de qaysidir ma'noda. O'shanda qizlarimiz bugun qizlarimizni ayblamaymiz endi qaysidir ma'noda. Ota-onalarimiz hozir azizxon aytganlaridek hech narsani tushunmayotgan paytda unumdor foydalanib olay deyotgandir, lekin sindirib qo'yamiz, yo'q qilib qo'yamiz de o'sha aytganingizdek mani yo'q. Bugun kelin bo'lganda ham mani yo'qlar bor. Uni ustidan xolasi eri yugurib o'tib ketyapti, xolasi qaynonasi yugurib o'tib ketyapti. Chunki u o'zini himoya qilishni bilmaydi. Zilol opa, sizga murojaat qilaman. Aynan sizni ham bevosita mana shunday holatiga ruhiyatli qizlarga ro'para bo'lgan holatingiz bor, ularga qaysidir ma'noda yo'l ko'rsatgan holatlaringiz bor. Bugun yechim bo'la olyaptimi? Qaysidir ma'noda ularga o'rgatilayotgan narsalar, tarbiyalar. Assalomu alaykum avvalambor. Eng dolzarb mavzuni ko'taribsizlar. Rahmat. To'g'risi men internetda ko'rmagan ekanman. Hozir ko'rib juda ham ta'sirlanib ketdim. 22 yoshda qiz bola tayyor bo'ladi. O'shanda ham turmush o'rtog'i 26 yosh bo'lsa, 5 yosh, 6 yosh kichkina bo'lsa, qiz bola hamma narsani bilib keyin g'arb bilan solishtiraman. Tarixchi pedagogman. G'arb bilan solishtirganda bilasan mana g'arb dunyosida qanaqa? 34, 36 yoshga turmushga chiqadi. O'shanda ham hali farzand ko'rishni o'ylamaydi. Ke birga jo'z yoki bir narsa birga yashaylik, 3 yil, 5 yil birga yashaylik. Keyin de yoshimiz ham katta bo'ldi. Ke bitta farzand ko'raylik. Avval poliklinikaga boradi, o'zini tekshiradi. 4 yil, 5 yildan keyin bitta farzand. Endi shu go'dak qiz. Endi bu bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi-da. Dinimizga to'g'ri kelmaydi. Dinimizga to'g'ri kelmaydi. Yashab ko'rib o'xshamasa har deb ketish xato. Lekin bir tarafdan bilasizmi, buni boshqa tarafi bor. Hozirgi kunda mana shu 17-18 yoshli qizchalarimiz shariy nikohdan o'tib birovga turmushga chiqyapti. Hech qancha vaqt yashamay stan yoki qornida bolasi bilan yoki qo'lida bolasi bilan na pasportida nikohi bor. Ota-ona uyiga qaytyapti. U yerda yoki yasholyapti yoki yasholmayapti. Qo'lida bir hunari ham yo'q, hech narsani bilmaydi, hayotda o'rni yo'q va
çıkıp ya farroşlik kıl yaptı ya bilmedim. Aziz Ağa Fakir'in siz, menge mavzu yoktu diz, demek bu nima bilandir bog'liq. Siz ham o'sha me'yori yoshdan vaqtliroq turmushga chiqqanlar o'para bo'lganmisiz? Albatta, yaqinda bo'lgan bir voqeani sizga aytaman. Bir qizim, o'zim ham o'sha guruhga qarayman, ham o'sha qiz bilan muloqotaman. Birinchi kurs, hali 17-18 yoshga to'lmagan. 18 ga endi kiraman deydi. Meni uzatishyapti, men bormayman uyga deb yig'lavotdi. Bir yarim soatlardan keyin onasi keldi, qidirib keldi, 3-chi etajda dars o'tyapmiz. Onasi vajohatda yonib kelyapti-da. U bo'lsa meni qutqaring dedi. Men ustozman, men psixologman. Meni qutqaring, meni uyingizga olib keting dedi. Bo'lgan voqea. Haligi oyisiga shuncha tushuntiryapman. Oyisi hali 18 ga kirmagan. Bu qizimizni unashtirmang. Yo'q dedi ustozi, yaxshi joydan chiqdi. Men qizimni berishim kerak. Men buni uzatmasam bo'lmaydi. Qizingizni qarang dedim, qo'rqib qaltirab turibdi-da, men turmushga chiqmayman, men o'qishga kirdim dedi, o'qiyman dedi. Agar shunga turmushga chiqmasang, kontraktini hali pulini to'lamagan, kontraktini pulini to'lamaymiz. Sen o'qimaysan dedi. O'lay agar o'sha onaxondan nafratlandim, to'g'risi. Men ham 18 yoshli qizimdan narsada men bir narsa aytmoqchiman, kameraga qarab. Ota-onalarimizga aytmoqchiman, yaxshi joydan chiqdi degani bu kuyov yaxshi pul topishligi, yoki uning baland imorati, yoki uning qimmat mashinasi, yoki uning qimmatbaho kiyimlari emas va hech kim kafolat bermaydi, o'shan bilan o'lchaganingiz aniq yaxshi bo'lishligi, yoki hech qanaqangi bir qo'rquv yo'q, yana unaqa variantlar chiqishi mumkin. Bu bitta chiqdi, o'sha variant bo'ldi degani emas, asosan ota-onalarimiz shunga egilib qolishyapti-da. Ya'ni uzr qo'pol gap bo'lsa, mayli odamlar ursa ham, biroz jamiyatimiz molparastroq bo'lib qolmadimikan? Ko'p bunday ota-onalar bilan gaplashilganda, ya'ni farzandini vaqtli turmushga bergan ota-onalar bilan gaplashilganda, ha qiz bolada palaxmon toshi joyi chiqqandan keyin berish kerak. Yaxshi joyi chiqqandan keyin qanday qilib yo'qmi deyman degan gapni keltirishadi. Bunga fikringiz qanday? Nima? Qiz bola oldi sotdi uchun qandaydir valyutami? Hamma yosh kattalar hayot ko'rgan odamlar. Bir narsani to'g'rishdi. Bu yo'qli turmushga berish, mana o'zingiz hayot ko'rildi. Qachondan boshlandi? Fars bu vaqtda. Qachondan boshlandi? Bu asosan 90-chi yillarda boshlandi. Undan oldin yo'q edi. Hozir ham qonunda belgilangan 18 yoshdan oldin zakstan o'tkazilmaydi. Turmushga chiqishi zabit qo'yilgan. Lekin ota-onalar shoshyapti. Shoshgan mana hozir aytganda boy deyapti. Boy kim? Boy bola emas. Boy uning ota-onasi. Kelgan boylik topgandan keyin boylikni ham mudo sal g'azmini solish kerak. Boy bo'ldi, bu bo'ldi, buning hammasi zo'r degan narsa emas. Hozir mana ajrimli ko'p, qonuni ajrimli ko'p. Turmushga chiqqan, qonuni 18 yoshdan keyin chiqqan ajrimli ko'p. Qiz bolalarning ishi juda qiyin narsa, bu nozik narsa. 14 yoshdan beryapti, 15 yoshdan beryapti. Bu qonunni ko'rsatmagan, bu qonunni nikohdan o'tmagan, zakstan o'tmagan ertaga bolasini qaytib kelsa bu nima oladi? Qonunni ko'rsatilmagan bu narsa. 18 yoshdan ayb to'ladi, uzatdingmi? Aybdor o'zingsan. Bu tomonlarni ham o'ylash kerak. Hozir qonun 18 dan keyin uzatilgani uchun nima bo'lyapti? Hozir bu qiz bolasi juda nozik. O'g'il bilan o'ylab ketaveradi ertaga. Men shu ajrimda kelgan paytda aytaman, nega ishga taqillatib bording? Shunaqa ekan, yomon ekan. Nega taqillatib bording? Taqillatib bo'ldi deymi? Sen bo'yniga olgandagi, buni ham ustiga qadriga yetish kerak. Qiz bolasi juda nozik narsa bu. O'shaning uchun sen bunda hayotda ham bo'ldi, uzatsam bo'ldi emas. Ertaga keyingi kunni ham o'ylash kerak. U hali go'day, nimani biladi u? Uyingizda vaqt kelganda, oni usbet qilmaydi. Ro'zg'ori tebratadi, u yosh bola nimani tebratadi u? Bola boqadimi? Ro'zg'ori tebratadi. Nima qiladi? Undan keyin bahona, ha? Bola boqolmaydi, ovqat qil. 14 yoshga qanaqa ovqat qilishi mumkin 14 yoshga? O'zi bola bo'lsa. O'zi uyquga to'ymaganki hali. Masha o'rinda yana bir narsani aytgan bo'lardim. Hozirgina biz onalarni ko'p ayblayapmiz-da. Buni biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Mana shu yerda yosh katta ayollar o'tiribdi, erkaklar o'tiribdi. Qizimiz balog'at yoshga yetgan sari onalarning yuragiga g'ulg'ula tusha boshlaydi. Yaxshi joydan kelarmikin? Yaxshi joy deganda hali boy badavlat emas. Ma'nan aytadi-yu, tushunadigan shu oilani, tengi degan narsa bor. Shunaqa oiladan kelarmikan, shunaqa oila bo'lsa yaxshi bo'lardi degan gaplar mashetida bo'ladi. Manaman degani ham. Qizi 19 ga kirdimi, onani yuragida g'ulg'ula paydo bo'ladi. Lekin 14 yoshda emas.
Yana bir narsani aytgan bo'lardi. Mana hozir aytishdi 34, 36 reproduktiv salomatlik degan narsa ham bor. Mana shu qiz bolalarni turmushga chiqqandan keyin o'sha farzand tug'ish davri ham o'tib ketmasligi kerak. Mana shuning uchun ham qiz bola fiziologik 20 yoshda balog'atga yetdimi? Mana shu oraliqda bo'lishi kerak. 20 yoshdan ana bor 25 yoshgacha, 26 yoshgacha o'qishini ham bitiradi, hunarini ham oladi, birorta bir kasbni ham egallaydi. Mana shu davrgacha biz hayotga qaytishimiz kerak. Siz yuragingizni hovuchlab nima bo'larkin demang, yaxshi bo'ladi. Qizingizga yaxshi tarbiya bergan bo'lsangiz, qizingizni o'qitgan bo'lsangiz, kasbi bo'lsa, hunari bo'lsa, joyini topadi. Lekin 34-35 gacha ob o'tirish bu gunohi azim. Lekin 14 yoshdan bu haqida o'ylasham gunoh. Misol keltirishdi Yevropa davlatlarida nima uchun tug'ish yo'q? Nima uchun nolga tushib ketyapti? Nima uchun? Mana shu nikohlarni to'laqonli o'shanga qarashib kirib ketyapti. Ataylab ota-onalarimiz. Mana shuning uchun ham normada bo'lgani ma'qul. Hamma narsada me'yor bo'lish kerak. Yo'q, o'zbek millatida lekin siz aytgandek 34 yoshgacha ushlab o'tirmaydi. Hech qachon ushlab o'tirmaydi. Lekin bitta narsa fikringizga qarshi joyda qarshiman. Normal joydan kelarmikin degan o'y xayollar do'st, lekin onalarimizni o'zini shaxsi yozilmagan normativida uning ro'yxatida birinchisida mana bu moddiy qarash bor. Nech xonali uyda turar ekan? To'xtanglar. Mahalla qayerdan ekan? Qaranglar, sizlarda qizingizlar bormi? Boyaga yetgan. Qizingiz bormi? Ikkita qizingiz bor. Kattasi qanday? Bu yil institutga kiradi. Yuragingizda bormi shu narsa? Bolangizni to'kin yashashini xohlashingiz, bolangizni bekam ko'z bo'lishini xohlashingiz, ham ruhan, to'kin yashaydi, xo'p, aytgan to'kin yashaydi. Deylik, qaynatasi pianistda yoki kuyov bola narkoman bo'lsa nima keragi bor? Aksariyat holatlarda bor. So'ragin, surishtirgin, bilgin degan to'g'ri. 40 yil yashab ham, 60 yil yashab ham er-xotin bir-birini yaxshi bilmasligi mumkin. Lekin bizda mana mahalla kayvonlari bor. Mana shu oilan, men o'zimda bo'lgan narsani bir narsani aytaman, juda yoqqan joy. Har tomonlama hali aytadigan boy badavlat emas, manan o'g'limga yoqdi, boshqa deyapti, bir ayol aytib beryaptilar. Keyin o'sha borganlar mahalladan kimga quda bo'layotganingizni bilyapsizmi? Qo'ni qo'shnilardan so'radik, lekin hech kim hech narsa demayapti desa, mahalla komiteti aytgan shu narsani sizga bu to'g'ri kelmaydi. Oilada shunaqa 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 holatlar degandek keyin indamasdan ketilgan deb aytildi-da. Mana shunga o'xshab turib, u o'zidan o'zi men nimasi to'g'ri kelishini ham tushuntiring. Valixonaga sizga murojaat qilaman. Sizga kelib murojaat qilsa, o'sha qizi hali aytganlaridek 19 emas, 18 emas, 20 dan oshgan, 25 ga yaqin. Keyin uzatilib ketsin deb bekitganmisiz yo aytasmi? Sizga bitta narsa, mana hozir bular aytganlariga ham bitta narsa, tengi tengimdan tezi qopimdan deysiz. Endi masalan o'qigan yigitga o'qigan qiz qiladi. O'qimagan yigitga o'qigan qiz tushsa, ular bir-birini tushunmaydi. Kelgan mahallaga mana keladi so'rashdi deganingizda, mana misol uchun biz ham endi mahalla o'sha joyda turamiz, boshqa qilamiz, biz ham o'zimizdan cho'chiymiz, ertaga yuz ko'rmas bo'lib ketish bor, to'g'itkashmiz, shuncha nima deymiz. Men yaxshi tanimayman, atrofdagi qo'shnilardan so'rayman deymiz. Shuni o'zida sovchi biladi. Javob o'sha. Sovchi o'zi biladi, shuni o'zida. Rais maqtamadimi? Qo'ni qo'shnidan so'rayman, yaxshi bilmayman dedimi? Misol uchun men o'sha Yusufot tumanida o'sha 17 mansan oldim, mahallada katta bo'lganman yoshligimda. Hammasini yaxshi bilaman. Bu narsani aytdimi, tushungan odam sizlar tushunadi, sekin chetga qarab. Demak, yaxshisini maqtaysiz, yomonini tushuntirib oldingiz bo'ldi. Yaxshisini mana aytasiz, mana bunaqa oila, mana shunaqa oila. Endi hamma to'rtta javob, ay buni yopadi, uni ichini men ham bilmayman. Birinchi navbatda bu mentalitetning shunda jamoa psixologiyasi, jamoa, ya'ni bir-birini ko'rib, u to'y qilyapti, bu to'y qilyapti, kimnidir bolasini beryapti, mumkin ekan degan. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, boyaga aytgandek, ota-bobolarimiz, onalarimiz 14 yoshdan turmushga chiqqan, o'lmabdi-ku, bugungacha mana yashabdi-yu degan gapga ham ishonishadi. Bu o'sha davrda mana shu bilim saviyasi yetarli bo'lmagan davrni hozirgi kunga taqqoslashadi. O'sha paytdagi dunyo qarashi bilan bugun shu dunyo qarashda davom etyapti. Demak, bu xalq qanday
qanday davrda qolib ketdi degan savol tug'iladi. Shuning uchun ham ular ongsiz ravishda bunday holatlarga xursand, ko'rib turibsiz atrofdagilar xursand. Hech kim o'ylamayaptiki, shu bolaning kelajagi nima bo'ladi? Nafaqat qiz tomon. Men aytmoqchiman, o'g'il tomon ham bu narsaga mas'ul. Bu yerda ba'bir ram mana shu erkak kishini qizlarni uzatayotganda ayoliga bu hali yosh, hali uzatish o'rin emas deb uning o'zini fikrini aytishi va o'zini talabini qo'yish joiz deb o'ylaymanda. Men bitta kichkina voqeani aytib bermoqchiman. Bir qiz, juda ham go'zal qiz, yosh qiz turmush kuzatiladi. Uylangan yigit o'qiyotgan qizni oladi. Haligi qiz mahalladan chiqib, o'qishga borib qaytib keladi. Janjalni qarang deb va oqibatini qarang. Haligi qizni orqasidan bir yigit yaxshi ko'rib qoladi. Uzatilib bo'lgandan keyin orqasidan kelib adresini biladi, o'sha uyga sovchi jo'natadi. Sovchi topa to'g'ri kela chiqadi sochtimasdan. Fojiani qarang, sen to'g'ri yurmagansan deb orqangdan bolalar kuzatgan deb janjal bo'lyapti. Demak, vaqtli uzatishni yana bir minus tarafi bu qaysidir ma'noda. Chunki qiz yosh. Bu aynan mana shu eng 14 yoshdan kerak bo'lsa 20 yoshgacha emotsional davr hisoblanadi. Emotsional, ya'ni boya orzu havaslarga berilgan ertaklarday, ayniqsa bugungi sotsiyetimizda mana shu ijtimoiy tarmog'imizda juda ham ko'p to'ylarni chiroyli qilib reklama qilayotganlar juda ham ko'pda. Endi qarang-da. Uni ko'rgandan keyin shu studiyada uni ko'rgandan keyin emotsional shu holatga ketib qoladi. Radar haqida yoki yana boshqa mavzu haqida o'tganmiz. Har doim bizni bahonamiz ijtimoiy tarmoq, telefon deyamiz. Lekin o'rtoqlar bitta narsani hisobga olaylik. Telefonni kim topgan odamku, nimaga o'zimiz yana qul bo'lib hozir bahonamni unga adaryapmiz. Sizga ham so'z bermoqchiman. Emotsional holatida deyapman. E'tibor bering. Farzandlarimiz emotsional holatida shu narsaga ixtirosi uyg'onib ketadi deyapti. Qayta ko'ryapti uni. Ijtimoiy tarmoq. Kim sababchi unga? Qana ko'rdingiz? Xo'p, hozirgi yosh mana bu qizlar ko'rmagan, lekin bularga nima ta'sir qilyapti deb o'ylaysiz? Ota-onasini ijtimoiy o'sha bir-birini ko'rib yurgan. Masalan, ijtimoiy tarmoq bo'lmaganda ham aytdilarki, 90-yillarda ham bu urf bo'lgan deb. Oldinlari hozirgi kunda bu narsa Toshkent shahrida psixologiyasi shunaqa. Lekin bu qiz xalqini ham topa bu yerda. Shahardan tashqariga viloyatga chiqsa, qiz xalqini yapti lekin. O'sha paytlarda mana shunaqa tarbiyasi. Bolalarni 18 yoshda o'ratib qo'yotdi o'g'il bolalar. Ha, bo'lgan. Ha, hozir shoshmanglar. Misol qilib aytaylik. 18 yoshda o'ratib qo'yotdi. To'g'ri gap. Endi qizlarni ham vaqt uzatotdi. Undan keyin qarasaki, haligi hayot o'zi ko'rsatdi, qarasaki, u bola shibolaga yaramaydi, bu shibolaga yaramaydi, to'g'ri kelmaydi. Xush boqotdi. Mahallalarda, hozir mahallada bunday qarasiz 25 yoshdan yuqori 24 yosh vaqtida o'ylanganlar. 24 yoshdan o'ylamadi. Endi qara, 24 yoshda o'ylayaptimi? 24 yoshdagi aqlli ota-ona bir kallasini ishlatish kerak. 14 yoshdagi qizni qanaqa qilib olib berish mumkin? Orasi farqi 10 yosh. 10 yoshda endi qara, bu bola уже o'g'il bola yetilib bo'lgan, hayotni biladi, tushunadi. 14 yoshdagi qiz hech narsani tushunmaydi. Endi bular dunyo qarashan har xil. Bu yo'q narsa gapisi, bu bog'dan kelsa, bu tog'dan keladi. Nima bo'ladi o'rtada? Nizo bo'ladi. U ham bir 14 yoshda boladan qizdan nima olish mumkin? Hayotda turmushda bu yerda to'ngiz joylari ko'p. Nima olish mumkin 14 yoshli qizdan? Hech narsa olmaydimi? Bola qarab ko'chaga ketdi shundan. Yana bitta narsa bor. 14 yoshar qizimiz hali yana aytamiz, hali yosh bola. O'yinqaroq. Sinfdoshlari bilan yoki mahalladoshlari bilan gaplashib kelayotganda mahallada nima degan gap tarqaladi? Anu qizing yetaklashib kelyapti bir yigit bilan. Onalar hozir mana shundan ham qo'rqyapti. Mahallada gap chiqmasin. Sen yetaklashib yurmagin birov bilan, a? Men isnodga qo'ymagan dedi shaq oladi. Hali ko'zini ochilmasdan jo'natib yuboradi. Bu nima? Ota-ona o'zini himoya qilyapti. A qiz bola hali u narsani o'ylamaydi. Ular o'smir, ular hali o'ynab, kulib, o'sha sinfdoshi bilan yoki bir tengdoshi bilan kelyaptimi? Biron narsani
Bular hazır qilib biror narsani gapirishib kelyaptimi? Buni mahalladoshlar. Ona o'z emas. Ongsiz ravishda qizini himoya qiladi-da, bervoriy deydi. Ertaga buni ko'rib deydi, sovchi yopiladi, darvozalarimiz yopiladi, bu ersiz o'tadi, bu nima deydi, qari qiz bo'lib qoladi degan nimamiz uyg'onyapti. Har bir odamda mana shunaqangi fikr, ya'ni o'zini o'zi himoya qilish, qizini himoya qilish ham ketyapti bu yerda. Tushunasizlarmi? Boshqa narsalar ham bor-da. Ko'rsatuvimiz zamirida. Ko'rsatuvimiz boshlangandan beri eshitilmagan fikrlar ham bor. Arabi sizga yuzlanmoqchimiz. Bugungi bo'layotgan mavzuimiz shu mavzu darajasiga ham olib chiqishga nimaga kelib qolganligi. Albatta, hozirgi videoni ko'rib bir dahshatga tushdim. Hozir men ko'rib turibman-da, bitta 100% ayib ota-onada. Ota-onada, chunki 14 yoshli bola hech narsa bilmaydi. Biz ota-onalar farzandimiz dunyoga kelishidan oldin o'zimizni tarbiyalashimiz kerak. O'zimizni fikrimizni, hayot to'g'risidagi munosabatlarimizni shakllantirishimiz kerak. Bola nimani biladi? Hozir 14 yoshli qiz hali u jismonan ham, hali u balog'atga yetmagan hali. Mana berdik ham deylik uni. Ertaga farzandli bo'ladi. Farzandlari nogiron bo'lib tug'iladi. Masalan, men o'zim bilaman, nechta oilani 16 yoshda turmushga bergan, hozir 3 ta farzandi bor, 3alasida ham nogironlik bir xususiyatlari bor. So'ralganda, majburxon bo'ladi. Ha, so'ralganda hali voyaga yetmagan qizi turmushga bergansizlar deydi. Bu yerda ona aybdor, ota aybdor bu yerda. Bu yerda hamma aybdor, chunki bu qizni turmushga chiqayotganini ko'rib turgan buvi, doda aybdor, xola, amma aybdor, qaynota, qaynona aybdor, bu qizni uyiga kelin qilib yuborayotgan aybdor. Hozir qizni uzatayotgan odam uzatilayotgan xonadonning ota-onasiga nisbatan yoshroq bo'ladi-da. Demak, o'z-o'zidan u qizni olayotganlar ham aybdor. Albatta, oila aybdor bu yerda. U oila ham, bu oila ham aybdor deb bilaman. Shuning uchun men o'ylaymanki, kattalar o'zini qilayotgan ishiga bir hisob-kitob qilish kerak, bir o'ylash kerak, chunki farzandini kelajagi bularga bog'liq bo'lyapti. O'shaning uchun men 100% ota-ona, mahalla kerak bo'lsa aralashsin bu narsaga. Jamoa aralashsin, maktab aralashsin agar o'sha maktabda o'qiyotgan bo'lsa. Bu qizga nima kasb berilmagan hali, bu qizga hali ilm berilmagan, dunyo qarashi o'sha 14 yoshli bolaning dunyo qarashi bo'lsa, nima kutilayapti bundan? Ertaga albatta biror narsani bilib, biror narsani bilmaydi. Borgan joyda albatta muammo chiqadi. Keyin nima bo'ladi? Qaytib keladi. Ota-onasigami yana? Minus ota-onasigami yana? Buni chuqur o'ylash kerak. Bu narsaga barham berish kerak. Qonunni ustuvor qilish kerak. Hamma fikrlarimizning yakuni yomonligi haqida fikr bildiryapmiz. Hammamiz. To'g'ri, yomon fikr, yomon oqibat ekanligini bilyapmiz. Lekin mana bunday holatlar bun bilan to'xtab qolayotgani yo'q. Nima qilishimiz kerak? To'xtatish uchun men tushunmayman. Yoki nimaga bu yo'ldan chalkashib ketyapmiz? Qonunda 18 yoshdan turmushga berish mumkin deyilgan. Turmushga berish tavsiya qiladi deyilmagan sizlar. Mana shu narsani yodingizdan chiqarmang. Birinchi videoda ham 7 sinfli qiz unashtiruv marosimi deyildi. Yo'q deyildi, keyin bu tug'ilgan kun deyildi. Qonunni aylanib o'tish uchun bizni, o'zimizni ham yurtlarimiz xohlagan ishini qilishyapti. Ba'zi oilalarda buvisi, dodasi, yoshi katta ulg'ayib qolganiga shular ko'rib qolsin. Shular shu to'yini nima qilib qolsin degan maqsadda shoshirish mumkin. Ana o'shanda ham 18 yosh. O'shanda ham bu narsalar ham iloji bo'lsa. Bitta haqiqatni aytaman, xafa bo'lmang. Tomoshabinlarimiz ham tosh otishlari mumkin bu haqiqatga. Buvilarimiz, dodalarimiz, biz sizlarni sevamiz. Ular ozgina vaqt qoldi, to'y ko'rib qolishsin deb shosh qilib yosh nabirasini uylantirishadi, to'y qilishadi yoki erga berishadi. Surishtirishga ulgurishmaydi. Afsuski, ketidan doda yoki buvi bu olamdan tark etishadi. Achchig'ini kim yashaydi? Achchig'ini kim yashaydi? Shu yoshlar shu achchiq hayotni yashashda davom etadi-yu, hech kim achchiq hayot yashasin deb turmush qurmaydi farzandini, turmushga bermaydi, lekin afsuski oqibati mana shunga olib kelyapti. Buni ham yodingizdan chiqarmang. Sizda ham dugonalaringiz, tanishlaringiz, mahalladoshlaringiz orasida mana shunday yosh turmushga berilgan qizlar bo'lganmi? Oqibati nima bo'lgan? O'zim 31 yoshman, 9 yil turmush ko'rgan ayolman, lekin mana kursdoshimiz institutni bitirar bitirmas turmushga chiqib ketganman. Hattoki o'sha paytda 22-21 yoshimda, 20 yoshimda unashtirilib, 21 yoshimda turmushga chiqqanman. Lekin nima desa bo'ladi? Turmushga chiqish qanaqadir boshqacha nima bilan
turmushga chiqqanman deb baribir. Lekin turmush bu o'yinchoq emas. To'y, dabdaba, hamma narsa o'tib ketaveradi. To'ydan keyingi holat bu haqiqatan ana moslashib ketadigan ayol, ushab qoladigan ayol ushab qoladi. Lekin baribir institutni bitirib, 1-2 yil bo'lsa ham ishlab, o'z faoliyatini yuritib, hech bo'lmaganda oila psixologiyasi haqida o'rganib qolsa, keyin qanday qilib uni qaynata qaynanaga bo'ladi? Yo'q. Baribir oila psixologiyasini ozgina bo'lsa ham o'qish kerak deb o'ylayman, chunki o'zim juda ham qiynalganman. Farosat ham shakllanadi shunda. Farosat ham shakllanadi, ong ham rivojlanadi. Baribir onajonlarimizga shu narsani tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta oila psixologiyasini o'qitib keltirishimiz kerak. Nima qiynalgansiz? Munosabatlarda qiynalganman. Masalan, qaynona qaynota, qaynopa, qo'sh kelin bo'lganmiz. 21 yoshda. Ha. Hamma narsani bilib. Endi baribir moslashish kerak hayotga. Juda ham qiynalganman men. Men prosta aytmoqchi bo'lganim, oila psixologiyasini ham ozgina yosh qizlarimizga o'qitib turmushga bersa, menimcha yaxshi bo'ladi. 21 yoshda qiynalgan qiz 14 yoshli qiz. Mana o'sha aytmoqman, men 14 yoshli bolani ko'rib, hozir dahshatga tushyapman. Bola-da, uni bolaligi qayerda qoladi? Biz hozir videoni ko'rsatdik, undan keyin muhokamani boshladik. Muhokamamiz asnosida bizda hali fikr bildirmaganlar, ular kuchli fikrga ega bo'lishdi. Chunki hammaning fikrini eshitishdi. Men bir narsaga alohida e'tibor berishni iltimos qilgan bo'lardim. Boyagi videodagi narsada tug'ilgan kun deb oqlandi. Lekin e'tibor beradiganmi videoga? U hashamdor xonadon emas edi. Lekin u 7-sinf qiziga tilla zanjir taqyapti. Bu yolg'on ekan. Demak, men unashtiruv degan fikrda qoldim. Tug'ilgan kunda 7 yashar qizga bunday sharoitda bor odam 7-sinf qizga tilla zanjir taqa olmaydi. Xonadonni ham e'tibor beringlar-da, remontlarini. Bu badavlat bo'lsa qilishi mumkindir. U badavlat emas. Bu gaplar jamiyat turib ketgani uchun oqlov uchun tug'ilgan kunda o'rildi degan fikrdaman. Lekin mana shunga boy yuqorida aytgandek qandaydir qonuniy jazolar kerakmi-ken degan fikrda qonun sohasi vakiliga men navbatni bermoqchiman va sizni ish tajribangizda bo'lgan holatlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi dolzarb mavzu. Chunki bevosita amaliyotimizda bunaqa holatga duch kelganmiz. Hattoki 14 yoshar qiz homilador bo'lib kasalxonaga tushgandan keyin u yerda endi o'zidan meditsina xodimlari bu narsa bo'yicha ichki ishlarga xabar beradi. Demak, shar'iy nikoh bilan turmushga chiqqan. Shar'iy nikoh asosida turmushga chiqib, 14 yoshda homilador bo'lgan. Degani 13 yoshda turmush. O'shanda, ha, o'shanda endi men bola tomonidan murojaat bo'lib kelganda, biz o'sha ishga qatnashganimizdan keyin bu yerda o'sha 18 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish degan bir jinoyat kodeksi modda bu, shu bilan kvalifikatsiya qilindi-yu, keyinchalik o'sha ota, ya'ni qizni ota-onasi tomonidan o'sha bolaga shart qo'yildi. Ya'niki endi u bola qamalib ketish kerak yoki buni bir narsa qilish kerak bu, chunki homilador bu. Nikohga olish kerak. Nikohga olish yoshi ham hali kelmagan, uni homiladorlik masalasi ham, lekin u tug'di, sog'lom tug'di. Endi bu sog'lom tug'di degani bu erta turmushga berish mumkin emasda, endi bu baribir degani emas. Lekin amaliyotda juda ham ko'p bor, soatlab gapirish mumkin. Endi mana hozir mutaxassislarimiz, ekspertlarimiz chiroyli gaplar gapirishdi. Buni yechimini biz aytishimiz kerak. Aybdor tomon bor, hammasi biladi. Yechim nimada? Yechim shundaki, biz ota-onalar yechimga shoshib turgan bo'lardim men. Oqibat haqida gaplashaylik. Siz bevosita ishtirok etganman, ko'rganman do'st. Hattoki homilador 14 yoshar qiz tug'di ham do'st. Mana shu holatlarga kimni e'tiborsizligi evaziga? Bular bir-birini maktab yoshidan yaxshi ko'rib qoladi. Bir-biriga yaqin xonadon bular. Ota-ona ishga ketadi, buni ham ota-onasi ishga ketgandan keyin ikkalasiga bevosita o'lim imkoniyati yaratib beryapti. Yana bir holatni aytib beraman, bu Toshkent viloyatida bo'lgan holat. Albatta ota-ona o'sha oiladagi ota-onani bir-biriga nisbatan yomon munosabatligi o'sha xonadonda yashayotgan voyaga yetmagan qizni bu xonadondan bosh olib chiqishib ketishiga, ya'ni bosh olib chiqib ketishi, bu ertaroq turmushga chiqib o'sha yerdan ketib qolish niyatida bo'lgan shunaqa bir holat bo'ladiki, bu erta turmushga chiqqandan keyin u bolani kimligini, nasl nasabini ham bilmaydi. Va shunday holat bo'ladiki, bola uni topish tutish daromadi bu o'sha kriminal, ya'ni jinoyat olamidan kelib chiqadigan holat, ya'ni o'sha. Bu qiz bu narsani bilmagandan keyin qiz nima deydi? Shunaqa bir chiroyli qiz hozir tergov hibsxonasida o'tiribdi hozir. Bu jarayonda
yigit qamalib ketadi. Yigit qamalib ketgandan keyin yigitni bitta o'sha o'rtog'i bu qizdan o'zini erini o'sha qizni turmush o'rtog'ini chiqarib berish evaziga 20 ming AQSh dollar so'raydi. Bu o'zi yosh qiz bo'lsa, hech qanaqa bir moddiy yoki hech qanaqa bir daromadga ega bo'lmaydigan holatda bo'ladigan bo'lsa, shu holatda ham bu qizni borib o'sha lombardga o'sha protsent beradigan shaxsga uchrashtirib qo'yapti va uni nomidan o'sha 20 ming 26 ming AQSh dollar pulini olib turib, o'zini manfaatlarida ishlatib yuboryapti. Vaholanki, keyinchalik o'sha protsentga bergan shaxs tomonidan bevosita o'sha qizga nisbatan murojaat qilinyapti va bu ham firibgarlikda ayblanib, bu ham qamoqqa tushyapti. Endi bu yerda o'sha oilada ota-onani haligacha ham eng qiziq tomoni shundaki, haligacha ham o'sha qizning orqasidan kelmagani. Ya'ni o'sha qizi qamalib qolgandan keyin. Bormi ota-onasi? Ota-onasi bor. Sizni kim yollagan unda? Men endi o'sha shu ishga qiziqadigan bir nima deydi anu bir ko'ngilli ko'ngilli yordam qiladigan fuqarolar bo'ladi-yu, o'shalar tomonidan yollandimmi? Borib holat bilan gaplashib ko'radigan bo'lsa, bu bir kino bo'ladi, bir serial bo'ladi. Endi men aytmoqchimanki, bunaqa oqibatlar juda ham ko'p jamiyatimizda ko'p gapirish mumkin oqibatlar to'g'risida. Biz hozir mana o'sha efirda ikkita bor yo'q ikkita bir holatni ko'rdik, lekin bu narsa juda ham ko'p. Chiqmagani qancha? Chiqmagani juda ham ko'p. Og'ir oqibatlarga olib kelgan, hattoki o'sha tug'ish jarayonida o'lim yuz bergan holatlar ham juda ham ko'p. Endi u narsani biz bilamiz. Erta turmushga berishni biz hozirgi kunda mana o'sha nikohdan ajratish jarayonlari bilan bog'lashimiz mumkin. Chunki har yilda o'sha statistikasi e'lon qilinadi. Ya'ni o'sha nikohdan ajratishni hozirgi kunda biz o'sish dinamikasini ko'rishimiz mumkin. Erta turmushga chiqqanlarni o'sha 18-19 yoshdagilari 15-16% bo'ladigan bo'lsa, asosiy nikohdan ajratish yoshga doir statistikasi bu erkaklarda 37 yosh, ayollarda o'sha 20 dan 29 yoshgacha bo'ladi. Mana shu atrofda. Mana hozir raisimiz to'g'ri aytdilar, bu yerda tafovut nimada? Ikkita yoshni, o'sha ikkita er-xotinni yoshini katta kichikligida 10 yosh farqlari juda ham. Sabablar shunda demoqchisiz. Sabab emas, men statistikani sizga keltirib o'tdim. Demakki, mana bu erta turmushga berish jarayoni ham bunga qaysidir ma'noda ta'sir qiladi. Endi bizada endi to'g'ri ishsizlik masalasi bor. Aksariyat o'g'il-qizlarimiz o'sha chet davlatlarda ishlaydi. Masalan, bu viloyatlarda ko'proq misol keltirsak bo'ladi. U yerda hattoki shunaqa holatlar bor, hattoki men eshitganman. Bo'lajak kuyov Rossiyada ishlab yuribdi. Bu yerda unashtiruv marosimi bo'ldi. Kelin hattoki kuyovni ko'rmagan, kuyov kelinni ko'rmagan. Ko'rgan, ko'rgan. Qishloqdagi palonchining qizi. U xo'p deya. Bir paytlar ko'rgan. Ko'rgan, biladi. No, u yoqda, bu buyoqda unashtiruv bo'lgan. Unashtiruv bo'lgandan keyin o'sha maktabga ham borib yuribdi, kollejga ham borib yuribdi. I o'rtada unashtiruv buzilgan holatlari bo'lgan. Lekin yana boshqa bir holat borki, o'sha Rossiyadan kelgandagi o'shini amaliyotlari, umuman oila tajribasi yoki umuman ayol tajribasi juda ham bir tajribasi oshib ketgandan keyin, yuqori bo'lgandan keyin u boshqacha munosabatda bo'ladi. To'g'ri gapda, endi kelgandan keyin o'sha bular tanlab bergan qiz yoqmay qoladi. Abdulvasi aka, sizga savolim bor. Shu qizlar erga berilyapti. Tasavvur qiling. 14 yoshli farzandingiz kelib, "Adajon, men erga tegaman" deb o'zi so'ramasa kerak, nima deb o'ylaysiz? Tasavvur ham qilmayman, chunki meni o'zim tarbiyam unaqa bo'lmagan va men unaqa tarbiyalanmagan. Yo'q, bu qizlarni o'zi xohlamasa, ularni nimaga erga berishyapti? U bechara qizlar qayergadir shikoyat qilishi mumkinmi? Mahallalar bilan ishlash balki kerakdir yoshlarimiz. Mahalla Sergey tumanidan tashib yurgansiz, adashmasam, xotin-qizlar bo'yicha shug'ullanadi. Bizning tumanimizda hech bir qiz hali bunday murojaat bilan kelmadi. Lekin o'sha ajrim statistikalar hozir gapirib o'tdilar. Men shu tumandan qas bilan shug'ullanganimda shu narsaga guvoh bo'ldimki, turmushga tayyor emas degan sabablar yildan yilga oshib borayotganini guvohi bo'layapman. I o'ylab qoldim. Hozir mana ZAGS, ya'ni oila qurish rasmiy ravishda 18 yoshdan keyin oila qurganlarni o'rtasida shunchalik tayyorgarlik bo'lmasa, hozirgi videoda ko'rganimizga endi baho berib o'tmoqchimanda.
umuman tayyor emasligi va buni noto'g'ri ekanligi to'g'risida. Yaqinda Farg'ona viloyatida mehmonda bo'ldim va bir narsaga guvoh bo'ldimki, bir qiz bilan suhbatda bo'lganimda qizim tengi 11-sinfda o'qiyotgan qiz unashtirilgan. Nima sabab bo'ldi? Nega sizni unashtirishdi desam, xola bizda shunaqa-da, hozir sinfimizda 18 ta qizdan 15 tamiz unashtirilgan deb aytdi. 3 ta qiz qoldi unashtirilmagan dedi. Voyaga yetdimi? Ortiqcha gap so'z bo'lmasin, tayinli joyi chiqdimi? Shunga uzatib yuborishadi xola, bizda hammasi shunaqa deb aytdi. Hayronlarda qoldim to'g'ri shu gapga. Bu qonun emasdi. Bu qonun emas. Lekin eng achinarlisi bilasizmi nimaga? Mana shu 15 ta qiz o'zini baxtli, mana shu unashtirilmasdan ertasiga, kelajagiga fikr qilayotgan, orzu qilayotgan 3 ta qiz o'zini baxtsiz hisoblaydi. Eng achinarli holat shunda. Bularni tengi chiqdi, mana bular yaxshi qiz emas ekan. Qonun bo'ladi, boshqalar bilan qonun emas, urf emas bu. Bizniki emasda bu. Hozir biz hammamiz ko'rayotganimizda ota-onalar hal qilyapti. Ota-ona qizini uzatyapti. 14 yoshar qiz bo'ladimi, 13 yoshar qiz bo'ladimi? O'sha qizni qonuniy qaysi tur ma'noda ongi bor-ku, o'sha qatga murojaat qilsa bo'ladi. Qizmi? Ha, kimga aytish kerak dardini? Qiz bevosita mahallaga chiqsin. Yo, qonuniy murojaat qilishi. Mahalla qonuniy hal qilib bera olmaydi-ku. Endi mani huzurimga bitta rus qiz kelgan. Ota-onasidan shikoyat qilib kelgan. Lekin o'zbek qizlaridan haligacha shikoyat tushmagan. Nima deb shikoyat qilgan? Bizni o'zbek qizlarimiz andisha qiladi, ornomus qiladi, kelib ota-onamni yana meni yomonlayman deydi. Chunki shuncha vaqtgacha meni o'sib katta qilgan deydi. Lekin ma'lum bir ma'noda balkim ular to'g'ridir, ya'ni meni erta turmushga beryapti, balkim yaxshidir, balkim men tushunmaydigan bir holatlarim bordir deydi. Lekin o'sha qizni orzu havasi bo'ladi. U qiz bilan bevosita gaplashganimizda endi bu narsa bilasizmi? Ana voyaga yetmaganda turmushga bergandan keyin ular zaksdan o'tgandan keyin keyinchalik turmush bo'lmagandan keyin voyaga yetgandan keyin nikoh ajratish jarayoni bo'ladi-da. O'sha vaqtda qatnashganimizda keyin u bevosita bizani o'sha voyaga yetmagan davrini aytib beradi. Mani o'zimga yarasa orzu havaslarim bordi. Men ham dugonamga o'xshagan o'qishga kirmoqchi edim, lekin u narsani qilmadilar. Men aytmoqchimanki, bu yerda javobgarlik masalasi hozir nikoh jarayonida, nikohdan ajratishda uchinchi shaxslar aralashuv bo'ladigan bo'lsa, ularga chora ko'rish bor. Ya'ni qaynana qaysidir ma'noda yoki qaynopa bo'ladi, shu boshqa narsa, o'sha er-xotin o'rtasidagi munosabatiga aralashadigan bo'lsa, unda ma'muriy javobgarlik bor. Lekin bizda erta turmushga chiqish uchun undash, taklif qilish bu ota-onaga nisbatan javobgarlik yo'q. Faqat bizni uzatgan ota-onaga nisbatan qat'iy qaror jazo bormi? Er-xotinni o'sha farzandlari bilan ta'lim tarbiya o'tkazmaganlik holati bo'yicha ta'lim to'g'risidagi qonunda o'sha 47-modda bor va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ham bor. Lekin aynan bu narsani biz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ham kiritishimiz kerak. Bu narsa endi subyektiv holat bo'ladi. Ularni kerak. Ana kerak. Deputatlarimizdan iltimos qilgan bo'lardik. Mana shu borasida qonunchiligimizga o'zgartirish kiritaylik. Qizlarimizni agar biz o'zimiz asrab qolmasak, kelajagimiz nima bo'ladi? Mana qizim Ziloloxonning sinflarida tahsil olgan bir voqeani aytib bermoqchiman. Hali litsey bitirmasa shu qizi to'yi bo'ldi. Katta restoranlarda qizlar borishdi. Hali 18 ga to'lishmagan edi. Havasligi kelib keldi. Voy, o'rtog'im, hali imtihonlari ham yo'q edi. Shu qiz imtihonlarga ham kela olmadi o'sha qiz. Endi voy, qizim uzumini hamincha vaqtli uzatishyapti. Oy, yaxshi joy chiqib qopti-da, ota-onasi berib yuboribdi deyishdi. Endi bir guruh qiz bo'lishdi. Endi bir yil o'tdi oradan. Yaqinda shu dugonasi bilan uchrashib keldi qizim. Oy, shunaqa depressiyaga tushib qolgan. Shunaqa yig'layver, ha nimaga? Qo'lidan telefonni olib qo'yishibdi. Uyda o'tkazib qo'yishar ekan, hech qayoqqa chiqmas ekan. Hozir ham doktoriga deb meni oldimga bekinib chiqibdi. Qo'rqib turibdi, soatiga qarab turibdi. 10 minut ko'rishdik, yig'ladi, yana yugurib ketdi uyiga. Dahshat, rahmim kelyapti, bechara deb anchagacha o'ziga kela olmay o'tirdi-da. Mayli, o'sha qiz bir yildan keyin 18 ga kirgandir. U qiz o'zi juda o'qiydigan qiz ekan, juda a'lochi qiz ekan. Institutga hatto dokument topshirishga ham yo'l berishmadi. Endi qarang-da, endi o'ynab kuladigan, yoshli payti, chiroyli paytida u qizni faqat uyda olib qo'yib, qo'ldan telefonigacha olib qo'yib, telefonlargacha o'chirib qo'yib, televizorgacha uni uyda qamab qolish, o'qitish bu qanaqa odamlar deyman-da. Xo'p, o'sha qizni olsan, mayli yaxshi va'dalar berib olishgandir u yaxshi oila, toshkentlik oilalar. Mayli biz hozir viloyatni muhokama qilyapmiz. Lekin uni uyda qamab qo'yib,
qaynata qaynana ishga ketadi, kelin faqat uyda o'tiradi, telefoni ham yo'q, erkak ishga qo'bormaydi. A kechqurun olib chiqmasa ekan, maylangansa yo'q, kuyov bola kech kelar ekan de ishdan 12 birda olib chiqa olmasa ekan uni. Mana dahshat holatda bu u qiz qanaqa psixologiyada katta bo'ladi. Aldab doktorga deb chiqib o'rtog'i bilan uchrashdi. Oilaga aldov aralashdi. Majbur bo'lgan sababi nimaga? Qiz shunga majbur qilishdi. Majbur bo'ldi. Tushunishmadi uni. Tushunmagandan keyin buni natijasida aldov paydo bo'ldi. Bu kichkina aldov yil davomida kattalashib, boshqa narsalarga ham o'zining ta'sirini ko'rsatadi. Men bitta voqeani aytaman. Hali sizlar aytgandek, bir tanishimiz juda badavlat oilaga kelin bo'lib tushdi. Men uni o'zimcha tasavvur qildimki, oltin qafas ichida qush deb tasavvur qildim. Oltin qafas, to'g'ri, juda zo'r gap yo. Lekin hali aytganingizdek, birorta huquqi yo. Hattoki o'rtog'i bilan uchrashuvga olib chiqib kuyov o'rtog'i bilan ikkalasi gaplashib o'tirar ekan, kuyov mana bu stulda poylab o'tirar ekan. Qachon necha minut gaplashishini. Shunaqa burchakka yudiradigan oilalar bor. Endi yaqinda biz shunaqa bir yo'q, lekin o'sha kafel yudiradi, burchakka yudiradi. Burchakka yuvish to'g'risida gap ketgan bir narsa aytmoqchiman-da. Mayli yudursa ham, lekin burchakka yudirgani uchun ajrab ketishlik arziydimi? Yo'q, sizlar noto'g'ri ketasiz, sizlar to'xtanglar. Boy nima uchun boy? Bir minut. Boy nima uchun boy? Boy tinimsiz mehnat qilgani uchun boy. Nima uchun boy? Men bitta narsani e'tibor beringlar. Sizlar uchun burchakka yudirgansiz. Yo'q, men o'zim har kuni ertalab o'sha qiladigan ishim, maqsadim o'zimni tiklab olishim uchun, yaxshi yurishim uchun albatta uyda hamma ishlarni o'zim qilaman va o'sha narsani talab qilganman qizlarimdan ham. Agar boy hamma ishni o'z vaqtida qilsagina u boy bo'ladi. Kambag'al qachon mana uchastkalardan yurib chiqaman, kambag'alning uyi bitib suvab qo'yilmagan. Darvozasi engashib yotibdi ikkinchi tomonga. Bir tomonni ochsa ikkinchi tomon dumalab chiqadi. To'xtang, boyning uyi qanaqa? Hamma yog'i chiroyli. Qishin yozin chiroyli turadi. Gullari, nimalari. Lekin bitta bu mehnatda, bu tinimsiz mehnatda. Yaqindagina biz qiz uzatdik, qarindoshimiz siz aytgandek, finansviyda o'qiydigan ikkinchi kursdagi qiz xuddi shunaqa boy xonadonga tushdi. Lekin shu qizi hayoti etadi faqat ish qildi, xizmatkor olib bersin. Xo'p, kelin kelibdi, faqat burchakka kafel perela yudiralla deydi. Kechgacha olib bersin shunaqa yaxshi o'qiydigan qiz boy xonadon ekan, bitta xizmatkor olib bersin o'sha kelinga. Kelin xizmatkor emas-ku. Bitta fikr bildiraman. Hozir shu fikrlarning ichida bitta fikr ko'rinmay ketdi, lekin bu asosiy deb o'ylayman. Baxtlilik yo'q, baxtsizlik kafel yuvishdan iborat emas. Bironta qonunda sudda bo'lgan holatda ajrashishning sababi kafel yuvmaganligi uchun deyilmagan. Yoki burchakka lekin mana shu narsa bu kelinga bo'ladigan narsalar, lekin haddidan oshib ketsa ajrimga. Men ham kafil uygan. Ha, bir narsa, sovchilikka borganda bu odamning gaplarini men juda ham yaxshi tushundim. Turmushga beryapsanmi qizingni har qanday sharoitga tayyor qilib bergin demoqchi bo'ldim. Men bu bilan qatorda yana bir narsani aytmoqchiman. Agarda shu qiz uyida shu ishlarni qilib yurganda edi, borgan joyida bemalol qiladi. Shuning uchun biz qizlarimizni oldin mehnatga, chiroyli bir sharoitga, o'ziga yaratishga biz o'rgatishimiz kerak. Lola opa, men siz shu gapingizga qo'shilmayman. Mana shu yaxshi tarbiyalangan qizlarni, men qizim hammasi voyaga yetgan o'rtoq, dugona, qarindoshlardan bilaman. Rosa zo'r tarbiyalangan, hamma ishni qo'ldan keladigan qizni uzatganda ham qaynana ko'zini ochirmayapti. Juda talab yuqori qizlarga, juda yuqori joyga tushmagan. Yoshingizdan, sizning yoshingizdan, mavqeingizdan kelib chiqib aytaman. Faqat Toshkent shahridami, Toshkent shahri atroflari ham bor, u ham Toshkent deyiladi. O'sha yerda mana shunday davrlar o'tgandi, hozirga nisbatan olganimizda qurt boqishgan, tut bargini olib kelishgan, kartishka qulpilik qilingan, morxol bo'lgandi, lekin bugun komfort. Bugun nisbatan ancha komfort. Siz tushunmayapsiz. Mehnat qilgan odam o'lmaydi. 12 birgacha ham o'sha kelin xizmat qilishi mumkin. Mahallik ularga zug'um bo'ladi. Shunaqa qaynananing shunaqa kesatiqlari bor. Shunaqa hali uy uzib olishi bor. O'sha kelinlar mehnat qilib emas. Gap so'zdan charchab ketadi. Uzvolishlar bo'lgan bu yuzda. Yo, albatta hamma kelinlar bo'ladi. Yashayapsiz-ku, baxtlisiz-ku. O'shalarga chidaganmiz biz. Ana bizani yo'q, hozirgi yoshlar unaqa emas. Shu narsasi qopdi, chidasa bo'ldi-ku. Hozirgi yoshlar bizada emas, to'g'risini aytaman. Bir narsani aytib olayman. Hozir biz vaqtli turmushga berayotganlar va buni fojialar haqida gaplashayotgan edik. Turmushga hozir biz kelinlarimizni ishga dangasalikka bo'lgan munosabatlar haqida gaplashdik, bitta narsani aytamiz. U vaqtli turmushga chiqadimi yoki kechiqqan bilmayman, lekin shunday kelinlarimiz ham bor.
judayam hammasiga ulgurib yana borib ishlab keladigan kelinlarimiz ham buni ham tan olishimiz kerak. Abdulvasiqa, bilasizmi men nimaga achindim? Bilasizmi nimaga achindim hozir? Hammangizning fikringizni eshityapman. Lekin siz qizlarimizni ko'pchiligingiz shaxs sifatida emas, uy yumushga qilishga qanchalik tayyor ekanligi sifatida baholayapsiz. Shaxs sifatida emas, bir kasb egasi sifatida emas, individ sifatida emas, ertaga kelajakda bolasiga tarbiya bera oladigan ona sifatida emas. Uydagi ishlarni epla oladimi? Tug'a oladimi? Farzandiga tarbiya bera oladimi emas? Qaynona xizmatini qila oladimi? Yuva oladimi? Yo, hammangizlar emas, ko'pchiligingiz shu tarafdan baho berdingiz. Shunisiga achindim. O'sha qizimiz rostdan ham men kurator edim, 2 yil meni qo'limda dars oldi. O'ta kuchli qiz edi. Keyin o'zi xursand bo'lib aytibdi. Taklifnoma olib keldi. Nima uchun men bilmadim buni. 17 yoshda edi. 17-18 ga 2 oydan keyin kiradi. Qarshilik ko'rsatdim. Psixologda o'sha litseyda psixologini olib kelib, otasini chaqirib ana qilsak, otasi aytdiki, bu meni qizim, men tarbiyaladim. Hali uzatmayman, 18 ga to'lgan kuni to'y bo'ladi dedi. Qonundan qilaman hamma narsani. Men qizimni uzataman dedi. O'zi lekin rosa xursand bo'ldi va o'sha guruhimdagi hamma qizlar bunga qarab havas qildi. Men bu jihatini hali eshitmagan edim, o'rtoqlarga aytgan jihatini. Kuni kecha telefon qilib, men qizli bo'ldim. Juda qiyin ekan, ustoz, sizga katta rahmat. Onalik qiyin ekan, ro'zg'or qiyin ekan dedi, lekin bu dardini hali eshitmagan edim. Lekin o'shanda ham otasi bizga qarshi chiqib, biz bilan biroz haliga sani menga borib, jahl bilan uzatgandilar. Endi boya misol keltirgan, mana institutdagi haligi qiz, uni taqdiri hali mavhumda, unashtirildi, hali to'y bo'lmadi, 18 ga kirmagan. O'sha otalarga bir jazo chiqarish kerak. Qonunanda 18 ga to'lsin. O'shanda ham 18 yosh, 20 yoshga ham men turmushga chiqishini ravo ko'rmayman. 18 yoshimizda 22 ga to'lsin qizimiz. Nega otalarga haqiqatan ham? Yo'q, emas. Yo'q, ko'pchilik nazarimda. Hozir masalan xal. Otalar gap o'tmay qolgan hozir. Rostdanmi? Buni bilmas ekanman. Nazarimda ko'pchilik holatlarda otalarga ham, onalarga ham birday chora ko'rish kerak deb o'ylayman. Maqol bor. Bitta maqolda aytaman. Chunki 18 yoshda ba'zi qizlar haligacha ham ko'chada bir-biri bilan quvlamachoq o'ynab to'ymay yurishadi. 14, 15, 16, 17, 18 gacha bo'lgan yoshda qizlarni uzatilishligi bir ovozdan qarshimisizlar? Qarshimiz. Rahmat. Endi ikki ovoz gap bilan nega qarshisiz siz? Chunki u hali balog'at yoshiga yetmagan, tayyor emas. Fiziologik tayyor emas. Bu bir so'z bilan bu jinoyat. Rahmat. Siz nima qarshisiz? Qarshimisiz o'zi? U hali bola, go'dak. Sabab shu. Yetilmagan. Siz advokatimiz. To'liq muomalaga layoqatiga ega bo'lmagan, ruhan tayyor emas. Shuning uchun qat'iy qarshisiz. Bolacha dunyo qarashdan hali chiqmagan. Shuning uchun qarshisiz. Shuning uchun qarshimiz. Iqtidorlarning rivojlanishiga to'siq qo'yilyapti. Yechimi nima? Qanday bo'lishi mumkin fikringiz? Qizingizni baxtli bo'lishini xohlaysizmi? Qizingizni omadli joyga tushishini xohlaysizmi? Qizingizni baxtidan baxtli bo'lishi, hammasini ko'rishini xohlaysizmi? Hamma narsani vaqtida bo'lgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi men o'ylayman, ommaviy axborot vositalarida bunday voqealarni ko'proq ko'rsatish kerak. Kinolarda, seriallarda ana shunaqa bir voqea. Yana bitta kichik anaqani aytib beraman, shu rahmatli aktyorimiz Mirza aka Azizov domla bo'lib bitta yosh qizga uylanib oladi. Undan keyin bir qaysi intervyusida o'sha Mirza akani ko'rganman, shu rolni bekor o'ynayapman, meni yomon ko'rib qoldi muxlislarim deb o'sha kino ham qancha ta'sir qilgan. Voy qaranglar, mana yosh qizni uylanganda oqibati nima bo'ldi? O'limga olib keldi deb. Mana shu ommaviy axborot vositalarida ko'proq berish kerak. Ko'proq, mayli, ijtimoiy mana internetda bo'lsa ham yoki boshqa bu ko'rsatuvimiz 1 soatlik bo'ladi, o'tib ketadi. Mana shu kichkina-kichkina roliklar orqali hamma telekanallarda berish kerak buni oqibatini. Mana mana shunaqangi bo'ladi. Nechtasi mana biz hali aytmadik, qiynalgandan o'zini o'zi osib qo'ydi qizlar. Hayotda osib qo'y, nechtasi tashlab yubordi, nechtasi suvga farzandlari bilan tashlab yubordi. Qiynaldik biz deb. Jamiyat befarq bo'lmasin, loqayt bo'lmasin. Albatta aralashib bu narsani to'xtatishga o'z hissasini qo'shsin. Hurmatli ota-ona, iltimos. Qizingizni turmushga bermoqchimisiz? Oldin o'zingizdan bir so'rang. Qizingiz tayyormi? Qo'lida bir hunari, qandaydir bilimi bormi? U oilada yashab keta oladimi? Yoki manqurt qilib boshqa oilaga badarg'a qilyapsizmi?
stüdyomuz aziz mehmonlari, opalarimiz, akalarimiz, do'stlarimiz, hammangizga bugun stüdyomuzga kelib bu mavzuga befarq bo'lmaganingiz uchun katta rahmat. Men umid qilaman, katta ehtimol bilan bizni tomosha qilganlar bundan chiroyli xulosa chiqarishadi. Va albatta harakat qilmagan odam xato qilmaydi. Biz faqat harakat qilyapmiz. Natijasi xulosangiz ostida albatta xulosa qilib, sizlar ham ehtiyot qilasizlar farzandingizlarni, qo'ni-qo'shningizlarni, qarindosh-urug'ingizlarni yosh turmushga berishga qizlarini yoki qizlaringizni. Azizlar, xulosa qilish sizlardan. Biz esa bor yo'g'i yo'l ko'rsatishimiz mumkin. Yoshlar Telegram'da rostlanayotgan TikTok show'si edi. Xayr, salomat bo'ling.